Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa waffiqna li salihil a'mali ya rabbal alamin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo ushbu darsligimizni foydali darsliklardan qilsin. Alloh subhanahu va taolo haqni o'rganib amal qilishlikka Alloh subhanahu va taolo tavfiq bersin. Birodarlar, bugungi darsligimiz, bugungi suhbatimiz fitna paytida musulmon odam, iymonli odam qanday holatda bo'lishlik kerak, qanday holat tutishlik kerak, nima ishlar qilishlik kerak va qanday amallarni qilishlik kerak bo'ladi, shu haqida to'xtalib o'tamiz. Yo'inki mana shu darsligimizning mavzusini shariatimizni maqsadlari deb nomlasak ham shu mavzuyimizga to'g'ri keladi. Albatta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va sahobalar hayotlarida ko'p sinovlar, imtihonlarni bosib o'tishgan. Bu Alloh subhanahu va taolo o'zini suyukli payg'ambari Muhammad sollallohu alayhi vasallamga sinovlar berishligi, fitnalar berishligi va sahobalarga ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tanlab berilgan sahobalarga ham fitnalar, sinovlar, imtihonlar berishligi, bu albatta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi kelgan ummatlariga darsli bo'lishligi uchun Alloh subhanahu va taolo payg'ambarini ham, payg'ambariga tanlagan sahobalarni ham sinovlardan o'tkazgan. Ana shu sinovlardan bittasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrida Muiz degan sahoba bir katta gunoh ishni qilib qo'yadi. Albatta u ish zino ishi. Hammamiz bilamiz, shariatimizdagi eng katta gunohlardan bittasi zino. Bu holatda yana bitta sahoba, Hazzal degan sahoba bu holatga guvoh bo'ladi. Muizga kelib aytadi: "Ey Muiz, qilgan gunohingni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda oldiga borib tan olgin. Agar tan olmasang, Alloh subhanahu va taolo vahiy nozil qilib seni sharmanda qilishligi mumkin", deb Muizga Hazzal degan boshqa sahoba Muizga shu nasihat qiladi va e'tirof qilishlikka, tan olishlikka turtki bo'ladi. Muiz radhiyallohu anhu qo'rqib ketadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda oldiga kelib: "Ya Rasululloh, asabtu haddan fatahhirni", deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytadi: "Ey Allohning elchisi, men bir gunoh ishni qilib qo'ydim, menga jazosini bering", dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muiz radhiyallohu anhu ga aytdi: "Vayhak irji' fastaghfirillah thumma tub ilayhi". Holingga voy bo'lsin, qaytginda istig'for aytib tavba qil, dedi. Muiz radhiyallohu anhu qaytib ketdi. Biroz ketgandan keyin o'ziga o'zi savol berdi: "Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni qilgan gunohlarim haqida so'ragan ham yo'q. Balkim meni gunohimni yengilla gunoh deb o'ylagandir", deb Muiz yana qaytib keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib aytdi: "Ya Rasululloh, asabtu haddan fatahhirni". Ey Allohning elchisi, men bir gunoh ish qilib qo'ydim. Ana shu gunohni jazosini menga berib, meni tozalab qo'ying, dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana aytdi: "Vayhak irji' fastaghfirillah thumma tub ilayhi". Holingga voy bo'lsin, bor qayt, dedi. Istig'for aytib tavba qil, dedi. Muiz radhiyallohu anhu yana qaytib ketdi. Yana biroz ketgan, uzoqroqqa borib turib yana qaytib keldi. Qaytib kelib aytdi: "Ya Rasululloh, asabtu haddan fatahhirni". Ya Rasululloh, men bir gunoh ish qilib qo'ydim. Ana shuning jazosini berib meni tozalab qo'ying. Ya'ni bu dunyoda ana shu gunoh bilan o'tmay, ana shu gunohni kafforatini mana shu dunyoda ko'rayta, oxiratda qolmasin menga gunoh degan ma'noda fatahhirni, meni tozalab qo'ying, dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana avvalgi so'zlarini aytdi: "Bor ket, qaytgin, istig'for ayt, tavba qil", deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana Muiz radhiyallohu anhu ni qaytardi. 3-marta qaytargandan keyin Muiz radhiyallohu anhu birga erga borib turib o'ziga o'zi aytdi: "Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mendan so'ragan yo'q qanday gunoh ishni qilganligimni. Men borib ochig'ini aytishligim kerak.
deb yana qaytib keldi. 4-martam kelib, ya Rasululloh, asabtu haddan fatahhirni. Ey Allohning elchisi, men gunoh ish qilib qo'ydim, ana shuni jazosini berib, meni tozalab qo'ying dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu holat, ya'ni bu hadis, bu qissani har bir joyida to'xtalib ana shu yerdagi darsliklarga to'xtalib o'tamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu sahoba kelganligida u sahoba qilgan gunohni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilganmi, bilmaganmi? Birinchidan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga to'xtamay vahiy nozil bo'lib turgan zot Alloh taolo tarafidan. Ya'ni bandalar ba'zida munofiqlar bir ishni bekitib qiladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo vahiy nozil qilganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda xabardor qilgan. Bu kishini gunohi qanday gunoh qilganligini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, agar biz ummatlar bo'lib ham oxirgi zamondagi ummatlar mana shunday holatni biladigan bo'lsak, albatta bu odam katta gunoh ish qilganligidan xabarimiz bo'ladi. Ya'ni qayta kelyapti bir inson, gunohini tan olib, ana shuni jazosini olishlikka tayyor bo'lib kelyapti-da. Bu sahoba katta gunoh qilganligidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xabari bo'lgan. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam iloji boricha bekitishlikka harakat qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi, "Fa mimma utahhiruk" dedi. Nimadan sen tozalab qo'yay dedi. Qanday gunoh ish qilding dedi. Birodarlar, shariatimizda zinoning jazosi eng og'ir jazolardan. Hammamiz bilamiz, zinoning jazosi toshbarang qilib o'lguncha toshbarang qilinadi. Buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biladi. Buni ana shu gunohini tan olib kelgan Muiz radhiyallohu anhu ham biladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 4-martam keldi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu yerdan eng katta olinadigan darslik, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haligi insonni qilgan gunohini so'ramaslikka harakat qildi. Bu biz uchun birodarlar juda katta darslikki, biz ba'zida bir odamda qilgan gunohini agar o'zi yashirayotgan bo'lsa ham ana shuni kavlab topishlikka harakat qilib qolamiz. Bo'lib ham biz hozirgi davrimizda, fitna davrida ko'pincha musulmonlarda qilgan kamchiligini istab topishlikka harakat qiladi. Birodarlar, agar bir inson gunoh ish qilgan bo'lsa, uni jo'n tashlab qo'yishlik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'rab ham qo'ymadi-da, sen nima gunoh ish qilding deb. 4-martam qaytib kelib aytgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'radi. Nimadan sen poklab qo'yay? Dedi, ya Rasululloh, zinodan dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shun bilanla haligi odamga uzr istashlikni to'xtatgan yo'q. Albatta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda atrofida sahobalar o'tirganda, bo'lib ham ana shu Maiz ibn Malik radhiyallohu anhu da qavmidan bo'lgan sahobalar ham bor edi. Shulardan so'radi, bu odam majnun emasmi deb so'radi. Ya'ni aqli o'zidami, bu aytayotgan gapini biladigan odammi dedi. Sahobalar, u kishini tanigan sahobalar aytdi, ya Rasululloh, bu kishida unday narsalarni hech ko'rmaganmiz dedi. Ya'ni bu kishi aqli joyida, tuzuk odam deb bilamiz deydi. Bu yana bitta uzr istashlik. Ya'ni balkim majnun bo'ladigan bo'lsa, sabab tan olgan gunohi juda og'ir gunoh. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iloji boricha u kishiga uzr istayapti. Undan keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi, bu kishi aroq ichib olgan emasmi, mos emasmi, mos bo'lib qolib turib bir narsalarni gapirmayaptimi dedi. Sahobalarning ichidan bittasi turib borib hidab ko'rdi. Ya'ni aroq ichgan bo'lsa, aroqda hidi bormi deb. Hidab ko'rdi, keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga, ya Rasululloh, aroqda hidi ham kelmayapti dedi. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hukmni ijro qilishlikka sahobalarga buyurdi. Sahobalar ana shu hukmni ijro qilishdi. Ijro bo'layotgan paytda Maiz ibn Malik radhiyallohu anhu sabr qilolmay qoldi. Ya'ni tasavvur qiling, har tarafdan toshlar uchib kelyapti, tiyapti. Haligi sahoba sabr qilolmasdan qochib ketdi. Bir yetgachor sahobalar borishdi-da, keyin u kishi qattiqroq qochib ketdi. Arqasidan oxiri bitta sahobalardan bittasi borib yetib, u kishini tosh bilan urib, oxiri o'ltirdi. Qissa mana shu yerda tugayapti. Ya'ni u kishi shu bilan shariat hukmini oldida poklandi. Sahobalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda oldiga qaytib kelishdi. Sahobalar kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan voqeani aytdi. Ya Rasululloh, ana shu hukmni ijro qilayotgan paytimizda Maiz sabr qilolmasdan qochib ketdi dedi.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyin nima bo'ldi dedi. Ya'ni bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'rashligi, ya'ni ana shundan qutulib qochib ketib, qutulib qoldimi degan ma'noda so'ratdi. Keyin sahobalarning haligi yetib olgan sahoba aytdi: "Ya Rasululloh, qochib ketuvdim, oxiri yetib olib, keyin o'ltirib qo'ydim" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga qarab aytdiki: "Agar qochib ketgan bo'lsa, nimaga jo'n qo'ymadinglar" dedi. Jo'n tashab qo'ymaysizlarmi? Qochib ketsa mayli, qochib ketmaydimi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga biroz dakki bergandek bo'ldi. Undan keyin haligi qissani avvalda aytib o'tmadikmi? Hazzol degan sahoba Malik Moizda qilgan ishidan xabardor bo'lib, unga turtki bergan sahoba. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ashi sahobaga qarab turib aytdiki: "Ya Hazzal" dedi. "Ala satartahu bi thawbik" dedi. "Ey Hazzol, o'zingni kiyiming bilan to'sib qo'ymabsan-da" dedi. Ya'ni ana shu ishni qilayotganda sen ko'rib unga turtki berguncha undan ko'ra kiyiming bilan uni to'sib turmabsan-da, to'sib qo'ymabsan-da dedi. Yana bitta rivoyatda "Vallohi ya Hazzal, law satartahu lakana khayran" dedi. "Ey Hazzal, agar uni aybini, gunohini yashirganingda bu yaxshiroq edi" dedi. Bu qissada juda ajoyib narsalar bor. Va u voqea bitdi, ana shu kuni bitdi. Bir qancha kun o'tdi. Ba'zi rivoyatlarda 3 kungacha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga indamadi. Sahobalar ikkiga bo'linib qoldi. Ba'zilar aytdiki, bu gunoh qildi, lekin gunohini yashirgan, Alloh taolo yashirganda bu oshkor qildi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 3 marta aytmadimi? Bor ket, istig'for ayt, tavba qil. U kishi ketib istig'for aytib tavba qilganda Alloh subhanahu va taolo qabul qilardi. Lekin bu kishi Alloh bekitgan narsani o'zi oshkor qilib jazosini oldi deb bir toifa sahobalar aytishdi. Ba'zi toifalar bir toifasi sahobalarni aytdi: "Yo'q, bu kishi tavba qildi. Alloh subhanahu va taolo haqiqiy tavba qilganligi uchun inshaalloh buni tavbasini qabul qilib gunohlarini mag'firat qiladi" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu holatda sahobalarning oldiga chiqib aytdiki: "Istagfiru li Moiz" dedi. Moizga istig'for aytinglar dedi. U shunday tavba qildiki, uni tavbasi bitta ummatga bo'lishtirib berilganda hammasiga yetardi dedi. Ya'ni u kishi shunchalik tavba qildiki, ya'ni ba'zilar qilgan gunohiga bir qo'y so'yib qurbonlik qilishligi mumkin, yoki mol so'yib qurbonlik qilishi mumkin. Ba'zilar istig'for aytib, shu bilan tavbalar, gunohlari kechirilishligi mumkin. Bu kishi o'zining jonini qurbon qildi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, bu shunday tavba qildiki, buni tavbasi agar bitta ummatga bo'lishtirib berilganda hammasiga yetardi dedi. Bu bilan qissa bitgan yo'q. Bir kuni shu kunlardan bir qancha kun o'tgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir safarga yo'lga chiqdi sahobalar bilan. Ketayotgan paytida orqasida ikkita sahobani gapirishib shu Moiz haqida suhbat qilib ketishayotganini eshitdi. Bittasi ikkinchisiga aytayotganda: "Mana uni ko'rmaysanmi? Alloh subhanahu va taolo bekitgan, yashirgan gunohini oshkor qilib itday o'lib ketdi" deb bittasi ikkinchisiga aytdi. Shu haqida suhbat qilib ketishayotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning suhbatini eshitdi, lekin ularga indagan yo'q. Bir yerga yetganda pastlik joyda bir eshak o'lib yotganini ko'rdi. Eshak o'lib bir qancha kun o'tgan, issiqdan hatto ishib ketgandi haligi eshak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'xtab sahobalarga qarab turib aytdiki: "Palonchi bilan pistonchi qani?" dedi. U ikkovlari chiqishdi. Chiqib: "Ya Rasululloh, bizmiz, manamiz" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: "Tushib, ana eshakni go'shidan yeyinglar" dedi. Ikkov sahoba hayron bo'lishdi. "Ya Rasululloh, buni kim yeydi?" dedi. "Bu o'lgan eshak bo'lsa, bu sasib ketgan eshak bo'lsa, o'zi sasimagan bo'lsa ham eshak yeyilmaydi. Buni kim yeydi ya Rasululloh" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdiki: "Bu eshakning go'shtini yeyishlikdan ko'ra sizlar gaplashayotgan gap og'irroq" dedi. Gapirayotgan mana birodarlar haqida, tavba qilgan birodarlar haqida gapirishliginglar mana eshakda o'lib sasib yotgan eshakni go'shtini yeyishlikdan ko'ra og'irroqdir dedi. Bu qissa mana shu Moiz radhiyallohu anhu qissasi. Albatta bunda birodarlar juda katta darsliklar bor. Ya'ni fitna paytida bir odam bir gunoh ish qilib qo'ydi yoki bir odamning kamchiligini ko'rib qoldingizmi,
musulmon odam iloji boricha yashirishlikka harakat qiladi. Biz bu Muiz radhiyallohu anhu qissasidagi aytilayotgan gunoh yengil gunoh emas, katta gunohlardan. Bu qissadan yana bitta bir savol chiqishligi mumkin. Bir odamni qalbi sal g'ashlanadigan. Payg'ambarimiz Alloh subhanahu va taolo shariatini payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga jo'natdi. Ana shu shariatida zino qilgan odamga beriladigan jazo shu toshbo'ron qilishlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu hukmni bekarga chiqaryaptimi degan savol paydo bo'lishligi mumkin. Chunki shariatda ana shu hukm bor. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam voqeani avvalidan boshlab yashirishlikka, mana shu hukm ijro qilinmasligini tarafdoridir. Ya'ni qissadan tushunilgan narsa shu narsa. Muiz kelib tan olishga harakat qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yashirishlikka harakat qildi. Undan tashqari sahobalar haligi u toshbo'ron qilayotganda, qochayotganda jo'n qo'ymadinglarmi, tek tashab qo'ymadinglarmi degan gaplari, haligi quvlab borib oxirigacha quvlab borib o'ltirgan sahobaga dakki berganligi, jo'n tashab qo'ymabsan-da deb. Undan tashqari haligi ikkita suhbat qilib ketayotgan, Muiz radhiyallohu anhu haqida suhbat qilib ketayotgan ikkita sahobaga bergan dakkisi, bu narsalar birodarlar biz yaxshi tushunishligimiz kerak. Shariatning maqsadi, ya'ni bizga kelgan islom shariatining maqsadi birovni o'ldirish yoki birovga jazo berishlik emas. Shariatning maqsadi insonlarning qalbiga iymon kirishlik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rdi-da, Muiz radhiyallohu anhuning qalbiga iymon kirganligi, hattoki jonini fido qilishlikka tayyor bo'lganligi bu iymon qalbini eng chuqur-chuquriga kirganligiga dalolat qiladi. Demak, shariatimizda maqsadi bir odamga jazo berishlik yoki uni o'ldirishlik emas. Shariatimizning maqsadi iymon, Alloh taologa bo'lgan iymon insonlarda qalbiga kirishlik. Shuningdek, birodarlar, biz aytib o'tganimizdek, fitna paytida musulmon o'zini qanday tutishlik kerak? Masalan, Muiz radhiyallohu anhu haligi ishni qilganda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazzal degan sahobaga dakki berdi. Ey Hazzal, sen o'zingni kiyiming bilan to'smabsan-da, yopmabsan-da degani bir musulmon birodarlar, bir musulmon odam agar bir gunoh ish qilgan bo'lsa, yoki bir kamchilik ketib qolgan bo'lsa, bir xato qilgan bo'lsa, ikkinchi musulmon albatta uni yashirishlikka harakat qilishlik kerak. Ma'al asaf, bugungi kunimizda biz musulmonlar bu maqsadlarni tushunmay qoldik. Agar bir musulmonda bir gunoh yoki kamchilik yoki xato bo'ladigan bo'lsa, uni yashirishlik emas, ashkor qilishlik biz uchun juda yengil bo'lib qoldi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda innallazina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Mo'min insonlar haqida fitna, fasod, buzuqlik tarqalishligini xohlagan odamlar, ya'ni musulmonlarning ustidan fitna yoki shunga o'xshagan bir fasod, fohisha tarqalishligini yaxshi ko'rgan odamlar, ularga bu dunyoda ham, oxiratda ham alamli azob tayyorlab qo'yildi deb Alloh taolo aytayapti. Qur'oni Karimda Nur surasida innallazina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Mo'minlarning ustidan fohisha tarqalishligini, fitna tarqalishligini xohlagan, yaxshi ko'rgan odamlarga nafaqat oxiratda, bu dunyoda ham alamli azob bor deyapti. Shunday odamlar albatta bu dunyoda ham alamli bir azobni ko'radi deyapti. Albatta bu oyatlar Oysha onamiz radhiyallohu anha haqida tushirilgan, nozil bo'lgan oyatlar. Albatta Oysha onamizga ham shunaqangi fitna tarqaganda, bular fohisha qilyapti deb, fohisha ishlarni qilishdi deb munofiqlar tarqatganda, Alloh subhanahu va taolo mana shu oyatlarni nozil qildi. Mana shu gapni tarqatganlar haqida va nafaqat Oysha onamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyin, sahobalardan keyin bugungi kunimiz va qiyomat kunigacha mo'min musulmonlarda ustida fohisha fitna tarqalishligini xohlaganlar, ular bilib qo'ysin, ularga Alloh subhanahu va taolo nafaqat qiyomat kuni, bu dunyoda ham ularga alamli azoblar tayyorlab qo'ygan. Alloh subhanahu va taolo mana shu voqeada yana boshqa oyatlarni ham nozil qildi.
oyatlar laula iz sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra va qalu hadha ifkum mubin deyapti. Mana shu fitnani eshitgan paytinglarda, ya'ni Oysha onamiz haqida tarqalingan fitnani eshitgan paytinglarda nohat ekan mo'min erkak, mo'min ayollar o'zinglar haqida yaxshi gumonda bo'lmadinglar. Nimaga unday qildinglar deb Alloh taolo mo'minlarga dakki beryapti. Sabab Oysha onamizning qissasida ba'zi mo'minlar ham bu fitnaga aralashib qolishgan. Ya'ni iymonli, musulmon, lekin insonlik tabiati bilan mana shu fitnaga kirib qolishgan. Ular ham gumon qilib qolishgan. Munofiqlar xabarni tarqatishdi-da. Bu Oysha fohisha ish qildi. Albatta bir jangdan, g'azotdan qaytishayotgan bo'ladi. Oysha onamiz qolib qolgan bo'ladi va albatta u yerda bitta boshqa sahobani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qoldirib ketgan bo'ladi. Keyin jamoatdan arkasidan u ikkovi kelishadi. Kelgan paytda munofiqlar shu xabarni tarqatishadi. Ba'zi mo'minlar ham shunga aralashib qolishadi. Albatta shu haqiqat shekilli deb Alloh subhanahu va taolo mana shu oyatlarni nozil qildi. Sizlar mo'min erkaklar, mo'min ayollar shu xabarni eshitganda nima uchun sizlar o'zinglar haqqinglarda yaxshi gumonda bo'lmadinglar deyapti. Ya'ni o'zinglar haqqinglarda degani mo'minlar bitta jasad birodarlar. Bitta mo'min u men boshqa mo'min, shunday biz qabul qilishligimiz kerak. Nima uchun sizlar o'zinglar haqqinglarda yaxshi gumonda bo'lmadinglar? Nima uchun sizlar o'zinglarda ana shularni holatiga qo'yib ko'rmadinglar o'zinglarda? Bir fitna qilinayotgan odamni uni ustidan fitna bo'layotgan odamni o'rniga nima uchun sizlar o'zinglarni qo'yib ko'rmayapsizlar? Qanday og'ir holatda yashayotganini, u odamni yaqinlari ba'zida shunday bo'lib qoladi, bir odamni ustidan fitna ko'tariladigan bo'lsa, uni faqat o'ziga emas, ahli oilasiga, yaqinlariga ham gap deyapti shu bilan. Masalan, Oysha onamizga shu fitna tarqalganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu eng afzal, payg'ambardan keyin eng afzal, bu ummatning eng afzal odami Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu nima qilishini bilmay qoldi. Onasi, Oysha onamizning onasi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu da ayoli, bu ayol ham nima qilishini bilmay qoldi. Nafaqat bular, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zi ham hayron bo'lib qoldi. Hatto sahobalar bilan maslahat qilishni boshladi. Hattoki cho'rilar bilan maslahat qildi. Ya'ni nima deysan bu haqda deb. Vahiy nozil bo'lib turgan zot payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayron bo'lib qoldi. Endi bugungi kunda agar bir musulmonning ustidan bir fitna ko'tariladigan bo'lsa, fitna tarqaydigan bo'lsa, uni holati qanday deb o'ylab ko'rasiz? Juda og'ir holatda, mana shu holatda biz nima qilishligimiz kerak? Albatta Alloh subhanahu va taolo boshqa oyatda "Walaula iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim." Sizlar eshitgan paytda nima uchun aytmadinglar? Biz bu haqda gapirishlikka Alloh subhanahu va taolo bizga izn bergan yo'q. Bizning hech qanday haqqimiz yo'q. Subhanak, Alloh sen pok zotsan. Bu ochiq buxtondir deb nima uchun aytmadinglar deb Alloh subhanahu va taolo mo'minlarga dakki berdi.